Assalomu alaykum futbol muxlislari. Bugun sizlar bilan futbol olamidagi eng so'nggi yangiliklar bilan tanishib chiqamiz. Agar kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'ling va ushbu videoga kanalimiz rivoji uchun like bosishni unutmang. Turkiya Superligasi 7-turdan o'rin olgan bahsda Istanbul Başakşehir safarda Konyaspor mehmoni bo'ldi. Uchrashuv juda kurashlarga boy tarzda o'tdi va yakunda maydon egalari 2-1 hisobida zafar quchdi. O'zbekiston futbol ixlosmandlari uchun o'yin alohida ahamiyatga ega bo'ldi. Sababi ikki vatandoshimiz Eldor Shomurodov va Abbosbek Fayzullayevlar aynan Başakşehir sharafini himoya qilmoqda. Shomurodov asos tarkibda maydonga tushib, 57-daqiqada chiroyli zarbasi bilan hisobni 2-1 ko'rinishiga olib keldi. Ammo bu gol jamoasini mag'lubiyatdan qutqara olmadi. Shuningdek, 64-daqiqada Abbosbek Fayzullayev ham zaxiradan o'yinga qo'shildi va faol harakatlari bilan muxlislarning e'tiborini tortdi. Shomurodovning goliga qaramay Başakşehir ochkosiz qoldi. Endi muxlislar keyingi o'yinlarda vatandoshlarimizdan yanada yorqin o'yin va muhim g'alabalarni kutishmoqda.